Mana shunday mushkul palalarda biz o'zimiz haqimizda ko'proq narsa bilib olamiz. Ko'nglim bir necha bor vayron bo'ldi. Aksariyat hamkasblarimning ham bag'ri qon. Hayot qanchalar omonat ekanini anglab yetamiz. U tundan omon chiqmaydi. Oilasiga xabar berganimiz yaxshi. Hayotning sabru bardoshini sinadik. Mana bu nisbatan osuda hayotga aldanib qolmasin ko'zlaringiz. Royal London Hospitalda vaqt boshqacha ahamiyat kasb etadi. Hamma koronavirus yana qaytalaydi degan qo'rquvda. Ikkinchi to'lqin bo'ladi deb o'ylaysizmi? Ha, chunki lockdown, cheklovlar yengillashtirilishi ortidan odamlar bir-birlari bilan ko'proq aloqada bo'lishadi. Shunda COVID yana tarqaladi. Cheklovlar butkul olib tashlansa, unda COVID yanada jadal yoyilib ketadi. Biz o'tgan bir necha hafta davomida ko'p narsani o'rgandik. Albatta, a'lo darajada o'rgandik deb ayta olmayman, ammo hozir kasallikka qarshi kurashda ancha yaxshi mavqeidamiz. Suhbatimiz tugab borar ekan, shifokorni chaqirib ketishadi. 2 daqiqada qaytaman, dedi u bizga. Uning 2 daqiqasi bir necha og'ir soatlarga cho'ziladi. Biz tasvirga olish uchun barcha bemorlar yoki ularning oilalaridan ruxsat oldik. Krishna Pillai Yoganing tanasidagi hayot belgilari birin-ketin sunib borardi. U 55 yoshda. Jamoa o'z kasblarida qanchalar mohir ekanliklari hayratga solarlidir. Bu yotoq atrofida yillab orttirilgan tajriba to'plangan. Tobora og'irlashib borayotgan bemor hayoti uchun kurash ketmoqda. Xo'p, vaziyat yaxshi emas. Qanchalik xavotirdasiz? Juda ham xavotirdaman. Chunki hozir undagi kasallik yana ham murakkablashib bormoqda. Qilish kerak bo'lgan so'nggi amal qolgan. Bu o'sha so'nggi amaldir. Bemorni yuz tubani yotqizishadi. Maqsad uning o'pkasiga kislorodni majburan kiritishga harakat qilish va bu so'nggi chora. Mana shunday asablarni qaqshatadigan holat har kuni ro'y beradi. Shu yo'sin haftalab ishlashni tasavvur qila olasizmi? Ana endi pandemiyaning avj nuqtasini tasavvur qiling. Hamshira Karlin Kelly bu og'ir kunlarning bir nechtasini ko'rdi. Bir necha bor o'zimni yo'qotdim. Ko'nglim vayron bo'ldi. Aksar hamkasblarim ham shu kuyga tushgani bor gap. Bu azob va uqubatlar o'limni ko'rish sizni yeb qo'yadi. Yotsangiz ham, tursangiz ham o'ylayverasiz. Juda g'amgin bo'lib qoladi odam. Hayajonli va og'ir kunlar. Hech qachon unutmasak kerak bu kunlarni. Hech qachon. Ammo tibbiyot nimalarga qodirligiga guvoh ham bo'lasiz. Hozir sizni nafas berish uskunasidan olamiz. Jonlantirish bo'limidagi eng muhim amallardan bittasi shu bemorga ulangan sun'iy nafas oldirish jihozini uzishmoqda. Hamma hayajon va qo'rquvda. O'zi mustaqil nafas olarmikan? Nihoyat bemor ventilyatordan uzildi. U og'ir-og'ir nafas oladi. Yashash uchun ikkinchi imkoniyat. Ammo bu kurashda mag'lubiyat ham bor. Afsuski, Krishna Pillai Yogan vafot etdi. Yana bir jon uzildi.